Poytaxt viloyatining ijtimoiy, iqtisodiy va madaniy hayotidan hikoya qiluvchi Nurafshon xabarlari informatsion dasturi orqali viloyatimiz hududidagi xabar va yangiliklarni e'tiboringizga havola etishda davom etamiz. Umid qilamizki, hozirgi taqdim etiladigan lavha ham sizni befarq qoldirmaydi. Yoz boshlanishi bilan Bo'stonliq tumaniga tashrif buyuruvchi fuqarolar soni keskin ortdi. Ayniqsa, yaqinlashib kelayotgan 16, 17 va 18 iyun, ya'ni dam olish kunlari fuqarolarning tashrifi ortishi kutilmoqda. Shu sababli ham haydovchilarimiz uchun, ya'ni yo'llarda yo'l transport hodisalarini oldini olish va yo'l harakati qoidalarini buzilishini oldini olish maqsadida haydovchilar uchun ayrim eslatmalarni berib o'tmoqchi biz. Avvalambor ushbu hududlarga tashrif buyuruvchi fuqarolarimiz belgilangan harakat tezligi me'yorlariga amal qilishlarini, aholi yashash joyida 522 va 523 yo'l belgilari ta'sir doirasida 70 km taqsim soatgacha bo'lgan harakat tezligida harakatlanishlari kerak bo'ladi. Ushbu hududlarda yana bir ko'p uchraydigan qoidabuzarliklardan biri davlat raqam belgisini yechish yoxud yashirib harakatlanish holatlaridir. Birinchidan, davlat raqam belgisini yechib harakatlanish boshqa qoidabuzarliklarni sodir etish uchun imkon yaratadi va yo'l transport hodisasiga uchrash xavfini oshiradi. Ikkinchidan esa, qoidabuzarlik aniqlansa, avtomobil jarima maydoniga joylashtiriladi va sizning dam olish maqsadida ketayotgan manzilingiz uchun avtoulovdan ayiradi. Turli xil asabbuzarliklarga sabab bo'ladi. Ijtimoiy tarmoqlarda ko'p kuzatadiganimiz Bo'stonliq tumaniga borgan fuqarolar o'z mashinalariga sig'masdan tana a'zolarini avtomobildan chiqarib, turli xil manevrlarni amalga oshirishadi. Bunda yo'lovchilarning qoidabuzarligi va haydovchining mas'uliyatsizligi oqibatida ko'ngilsiz holatlar yuzaga kelishi mumkin. Shuni unutmangki, bu ishlarni qilganingizdan so'ng albatta bu atrofdagi fuqarolarning kameralariga muhrlanadi va ijtimoiy tarmoqlarda aylanishiga sabab bo'ladi. Yo'l harakati xavfsizlik xizmati xodimlari esa albatta har bir ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan video yuzasidan surishtiruv ishlarini olib borib, huquq buzarlarga nisbatan choralar ko'riladi. Albatta, hech kim bu kabi holatlarga tushib, xalq oldida izza bo'lishni xohlamasa kerak. Shuningdek, haydovchilarimizdan ayniqsa avtomobil boshqarishda quvib o'tish qoidalariga rioya qilishlarini, xavfli burilish joylarida tezlikni pasaytirishlarini, piyodalar o'tish joyidan o'tayotgan piyodaga yo'l berishlarini, tungi vaqtda harakatlanayotganda esa piyoda va turli xil hayvonlarga ehtiyot bo'lishlarini va ayniqsa mast holda avtomobil boshqarmasliklarini so'rab qolamiz. Hurmatli fuqarolar, shuni ham yodda tutingki, Toshkent viloyatining Bo'stonliq va Parkent tumanlariga harakat xavfsizligini ta'minlash uchun yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari jalb etilgan bo'lib, ushbu YPX inspektorlari tomonidan bevosita qo'pol qoidabuzarlik sodir etgan har bir harakat ishtirokchisiga qat'iy choralar ko'rilishini eslatib o'tamiz. Bilamizki, barcha fuqarolarimiz ushbu hududlarga dam olish maqsadida tashrif buyurishadi. Ushbu dam olish kunlaringizni xavfsiz va ko'ngilsiz holatlarsiz o'tkazishingiz uchun yuqoridagi talablarga amal qiling. Zero, avtomobil yo'llarida yo'l harakati qoidalarini buzilishi inson o'limiga sabab bo'lishi mumkin.